otaxon onaxonlardan ilmli sohiblaridan kelin kuyovlarning haqlariga duo qilish va ularni o'zlariga ajratilgan xonaga kirib yolg'iz qolishlariga sharoit yaratish bo'yicha urinish harakat qilishlar boshlanadi ana o'sha paytda ming afsuslar bo'lsinki ko'pchilik holatlarda diniy ta'limdan yiroq bo'lganligimiz oqibatida bid'at xurofat shariatga yaqin bo'lmagan ba'zi bir gap so'zlar xatti harakatlar qilinadi ko'proq kuyovga o'zlariga o'xshagan bilimsiz kuyovnakarlar yoki shu ishga o'zini qo'shmoqchi bo'lgan ilmsiz odamlar kelinlarga yangalar va shularga o'xshagan shaxslar nasihat qilishni boshlashadi ba'zi vaqtlarda o'sha nasihatlarga quloq soladigan bo'lsangiz yoki o'sha ishlarni mag'zini mazmunini anglab yetadigan bo'lsangiz juda bir uyat ayb bo'lgan gap so'zlar ham bo'ladi misol uchun ba'zi viloyatlarda oyoq bosdi degan gapni chiqarishadi kuyovga ham kelinga ham dastlabki uchrashgan paytda ulardan qay biri ikkinchisini oyog'ini bosib olsa kelajakda oilada o'sha oyoqni bosib olgan shaxs hukmron bo'lishi qolgan shaxs esa demak mahkum bo'lib umri mutilida o'tishi kabi gaplarni uqtiradilar tushuntiradilar Tarab, basıvasa, tarab, خورcan, isa, va bunga astoydil harakat qiladilar qaysi taraf oyog'ini bosib olsa o'sha taraf va uni odamlari xursand bo'lishadi oyog'i bosilgan taraf esa hijolatchilikda va kelinni yoki kuyovni keyingi umri mutinida o'tishini qayg'usini qiladilar bu juda ham noqulay narsa ilmdan ma'rifatdan dindan diyonatdan yiroqlikni yorqin bir namunasi hisoblanadi ba'zi bir joylarda kelinning rizqi o'zi bilan bo'lsin degan ma'noda kelinni boshiga non bog'lab qo'yish yoki shunga o'xshagan holatlar ham bor bular ham demak uyat ayib ishlar bo'ladi bidat xurofat ishlardan iborat bo'ladi shuningdek kelin kuyovlarga oyna ko'rsatish yana quron ko'rsatish yoki shunga o'xshagan ba'zi bir bidat xurofat amallarni qilib so'roqlar berib javoblar olish ma'nolari ham bor xuddi o'sha oyna ko'rganda aytgan so'roqqa javobni to'g'ri bersa kelajakda baxtiyor bo'lib ketadiyu adashib qolsa baxtsiz bo'ladi kabi holatlar bor va undan tashqari yana juda ko'p mana shunga o'xshagan gaplar bo'lishi mumkin hamma hammasi savodsizlikni bilimsizlikni bu borada ilohiy ta'limotdan shariat ma'rifatidan uzoqdalikni namunasi sifatida bular ko'riladi bular uyat ayib bo'lmag'ir gaplar ekanligini har bir inson tushunib yetsa bo'ladi va buni qilish ham kerak odamlarimiz ularni teran aql bilan taroziga solishlari kerak shariat bo'yicha qanday bo'ladi mana shu kelin kuyovni to'ydan keyin xonalariga kirishga tayyorgarlik ko'rish va kirish ishlari qay tarzda bo'lishi kerak degan savob e, savol beriladigan bo'lsa buni javobi rasuli akram alayhisalotu vassalomning sunnatlarida shariatimiz ta'limotlarida kelgan eng go'zal holat qilingan ishlarni tarix bo'yicha eng muhtashami eng go'zali hazrati ali roziyallohu anhu bilan fotima onamiz roziyallohu anholarning to'ylarida bo'lgan holatdir ana o'shanday payt kelganda rasuli akram alayhissalotu vassalomning shaxsan o'zlari ularga nima qilish kerakligini ko'rsatganlar aytganlar qilganlar to'y tugab odamlar tarqalishni boshlayotganda rasuli akram alayhissalotu vassalom hazrati aliga manga uchramay turib bir ish qilib qo'ymagin deb aytganlar ana o'sha vaqt kelganda rasuli akram alayhissalotu vassalom hozir bo'lib fotima onamizga bir idishda suv keltirishni buyurganlar fotima onamiz suvni keltirganlaridan keyin suvdan olib fotima onamizni boshlariga va ko'kslariga sepib turib duo qilganlar allohim man sandan buning o'ziga va unga rizq qilib beradigan zurriyotlariga shaytonni yomonligidan panoh so'rayman degan duoni qilganlar keyin yana suv keltirishni buyurganlar yana suv k kirtir keltirilganda endi bu safar hazrati ali roziyallohu anhuni boshlariga va ko'kislariga haligi suvdan sepib turib fotima roziyallohu anhoga qilgan duolarini hazrati aliga ham qilib turib so'ngra ollohim man sani o'zingdan bu ikkovlariga va ularga rizq qilib beradigan zurriyotlariga baraka berishingni tilayman degan duoni qilganlar ana kelin kuyovni qo'shilishib bir oilada yashashi uchun bildirilgan eng yaxshi istak ikkovlarini jamlanishini barakali bo'lishini alloh taolodan so'ras ikkovlari ahil inoq bo'lib baxt saodat xayr baraka bilan hayot kechirishlarini alloh taoloning o'zidan so'rab duo qilishdir ikkovlaridan paydo bo'ladigan zurriyotlarni ahli solih mo'min musulmon go'zal insonlar bo'lishini alloh taolodan so'rab duo qilishdir ana mana shu ishlarni biz o'rganishimiz kerak har bir to'yimizda shu ishlar bo'lishi kerak avval afsus va nadomat bilan aytib o'tganimiz bidatlar xurofatlar bo'lmagur gap so'zlar kishilarni ranjitadigan narsalar yaxshilikni emas yomonlikni qo'zg'atadigan tuyg'ularni jo'sh urtiradigan gap so'zlar xatti harakatlar bo'lmasligi kerak ana odat bo'yicha e, kelin kuyovga ajratilgan xonaga avval kelin kirib o'tiradi bu kelinning ham kuyovning ham umridagi eng ahamiyatli kun hisoblanadi eng baxtli kun hisoblanadi his hayajonlari har tarafdan bo'lgan tuyg'ulari ajoyib bir holga kelgan bo'ladi odatda qizlar kelinlar bu paytda juda hayajonni yuqori nuqtalariga chiqqan bo'ladilar hayollari juda jo'sh urgan payti bo'ladi shuning uchun kuyovlarga kelinlarni oldiga kirayotganda bismillahni aytib o'ng oyog'ini oldin qo'yib kirish va tabassum bilan muloyimlik bilan xushtabiyatlik bilan kirib borish tavsiya qilinadi haligi avvalgi aytganda oldin oyog'ini olaman degan niyat qandaydir qo'pollik e, bir biridan kam kelmaslik uchun harakat qilib ustun bo'lishga urinish kabi holatlar mutlaqo bo'lmasligi kerak ikki taraf ham odob bilan ikki taraf ham sokinlik bilan o'zaro ehtirom bilan bir birlarini munosabatda bo'lishlari kerak ana o'sha kirganda shu kitoblarimizda kelgan ki sunnatda kelgan narsa shuki kuyov kelinni peshonasiga qo'lini qo'yib turib duo qiladi allohim man bu kishini sandan yaxshiligini so'rayman va unga qilgan xalq qilgan yaxshiliklaringni fazlidan so'rayman degan duoni qilish kerak rasuli akram alayhissalotu vassalom shuni ta'lim berganlar ana undan keyin ikkovlari niyat qilib ikki rakat namoz o'qisalar tavsiya shu juda yaxshi bo'ladi kuyov imom bo'lib kelin ortda turib iqtido qilib ikki rakat nafl namoz o'qib o'zlarining oilaviy hayotlariga bir birlari bilan bo'ladigan munosabatlariga